زندق نما دیگه یعنی کیملر نه زندق دی بایت امس بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد وزي زندق ديگاني مسلمان كشي اگر ده مسلمان من دب ايمان كلمسيني تلدن چقارب اچي ده قلب ده نفاق ده يسرب يرسه بو منافق ده يلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم ده دورلارده بوغن منافقلار اولارده خلقلاره اولارده علامتلارده من كتابلارده بر 40 زياد 50 يقن علامتلاره اتلنده منافق ده علامتلاره وشه منافق ده يلاد بو Ammo zindiq degani o'zi musulmonda lekin kufr ishlarni qilib kufr narsani tarqatadi odamlar ichiga. Masalan, ba'zi bir mafkura sohiblari bor. Ba'zi bir falsafa sohiblari bor. Islomni ichiga noto'g'ri falsafani olib kirib turib, umuman aqidaga zid bo'lgan falsafa bilan qorishtiradi. Mana bu zindiq degani. Ba'zilar aytadiki, zindiq degani munofiq bu arab tilidagi istilohda bo'lsa, u zindiq degani o'sha munofiqni ajamlardagi munofiqlarni zindiq deyilgan degan. Bir-biriga o'xshash joylari ko'p. Lekin uni farqli joyi munofiq degani zohirida islomni ko'rsatadi, lekin ichida nifoqi bor. A zindiq degani islomni ko'rsatgan bilan o'sha nima islomga zid bo'lgan amallarni islomga qorishtirayotgan odamlar. Masalan, ochiqdan-ochiq noto'g'ri narsalarga patvo beradi. Hech kim gapirmagan narsalar. Ribo yechga patvo beradi, zino qilishga patvo beradi. Mana buni odamlarga yo'l o'rgatadi. Qanday qilsa shariatni buzishlik, maqsadi shariatni buzish. Buzg'unchi deganida bu nima degan zindiq degani, ya'ni o'zbekchada yana ham qisqaroq qilib aytsak, bir buzg'unchi, islomni buzg'unchisi degani. Allohu a'lam.